Bir o'zbek yigit hikoyasi. Bir necha yigit Misrga bordik. Do'konga kirdik. Bir uzuk yoqib qolib, narxini so'radik. 1400 junayx, dedi sotuvchi. Biroz narxini tushirib berishini iltimos qildik. Qayerliksizlar? O'zbekistonlik. Mavoraunnahrdanmiz, Buxoriy yurtidan. Buxoriy yurtidan ekansiz, sizlarga 20% chegirma qilib beramiz. Sotuvchining bu gapi bizga juda yoqib ketdi. Yurtingizda yana qanday olimlar bo'lgan? Deb yana so'radi sotuvchi. Imom Termiziy. Mashalloh, u kishi ham sizlardanmi? Dedi sotuvchilardan biri ishonqiramay. Ha, bizdan ko'plab allomalar chiqishgan. Dedik. Yana kim? Imom Zamaxshari. Sotuvchi mashalloh dedi-da, qo'llari bilan ko'zlarini yopdi. Panjalari orasidan yosh oqa boshladi. Keyinroq bilsak, u kishi Imom Zamaxshariyning ashaddiy muxlislari ekan. Biroz suhbatlashgandan keyin, sizlardan foyda olmayman. 620 junayxga tushgan. Shuni bersangiz bo'ldi, dedi u odam. Shu payt oramizdagilardan biridan faqat o'zbekkagina xos bo'lgan gap chiqdi. Shundan 2 dona bering. Sherigimning gapidan men uyalib ketdim. Mayli, beraman, dedi sotuvchi. Uzukni berayotganda sotuvchining yonida turgan kishilardan birlari namoz o'qisharmikin deb qoldi. Sotuvchi qo'lini uzatgancha to'xtalib qoldi. Ha, so'raganning aybi yo'q. Namoz o'qiysizlarmi? So'radi sotuvchi. Bu savol bilan javob orasida uzilish paydo bo'ldi. Chunki aytarli javobimiz yo'q edi. Biroz sukutdan keyin juma namoziga chiqib turamiz, dedi sheriklarimdan biri. Boshqa namozlarnichi? Zo'rg'agina yo'q deya oldik. Bu gapimizdan sotuvchining qo'li muallaq turib qoldi. Biroz sukut qildi-da, achinish bilan: "Mayli, men musulmonman. Aytgan narximga beraman. Ammo sizlar qaytib Imom Buxoriyni tilingizga olmang. Haqqingiz yo'q", dedi u afsus bilan.